Assalomu alaykum hammaga, retseptlar kolleksiyasiga xush kelibsizlar. Bugun sizlarga original paxlava retseptini ko'rsatib bermoqchiman. Endi bemalol uy sharoitida o'zinglar tayyorlasanglar bo'ladi. Judayam mazali va песочный bo'lib tayyor bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim deb ishimizni boshlaymiz. 6 dona kattaroq tuxumlarni oqidan sarig'ini ajratib olamiz. Tuxum oqiga sarig'i umuman tushishi kerak emas, ehtiyot bo'lib ajratasizlar. Mana 6-tuxumni ham ajratib oldim. Tuxum oqini ustini yopib, xolodilnikka qo'yib turamiz. Keyinroq kerak bo'ladi. 600 gramm unimizni elakdan o'tkazib olamiz. Iloji bo'lsa ikkiga bo'lib xamir qorsanglar ham bo'ladi. Men tayyorlab yurganim uchun bittada unni elab oldim. 250 gramm muzdekkina margarin yoki saryog'i qirich katta tishidan chiqazib olib, kroshka holiga keltirib olamiz. Juda ham ko'p urvoqlashinglar shart emas. Shunaqa holiga keltirganinglardan keyin to'xtatasizlar. Endi ajratib olgan tuxumni sarig'ini solib olamiz. 250 gramm qaymoq soldim qizlar. Men xohlasanglar smetana yoki qatiqdan foydalansanglar ham bo'ladi. Faqat qatiq yoki smetananglar yog'liroq bo'lishi kerak. 1 choy qoshiq razrxlitel, yarim choy qoshiq vanilli shakar va 1 chimdim tuz solib, yaxshilab aralashtirib, birinchi lopata yordamida, keyin qo'limiz yordamida qo'lga yopishmaydigan yumshoqqina xamir qorib olamiz. Uninglar vishi sort bo'lsa, men aytgan masalliqdan ortiqcha hech narsa ketmaydi. Mana ko'rsataman, xamir shunaqa qo'lga yopishmaydigan, lekin yumshoqqina bo'lishi kerak. Endi buni teng 3 qismga bo'lib, paketga solib, kamida yarim soatga xolodilnikka tindirishga olib qo'yamiz. 250 gramm maydaroq magizimizga qaynoq suv solib, yarim soat qoldiramiz. Yarim soatdan keyin suvini to'kib tashlasak ham bo'ladi. Yarim soatdan keyin xamirimizni bir qismini olib, tagiga pergamentli qog'oz solib, list baravar qilib yoyib olamiz. Listim razmeri 35 ga 27 sm qizlar, bemalol 30 ga 40 sm listlarda ham pishirsanglar bo'ladi. Ozgina vilka urib, oldindan qizitilgan 180 gradusli duxovkada qizartirib pishirib olamiz. Tez qizaradi, qarab turasizlar. Endi sirop tayyorlab olamiz. 150 gramm suv, 100 gramm shakar, 1 pari limonni solib yaxshilab aralashtirib, past olovda 15 daqiqa qaynatib, sovutib qo'yasizlar. Bu turaveradi, chetroqqa olib qo'yasizlar. 250 gramm yong'oqni duxovkada yaxshilab quritib olib, qo'l yordamida ozgina maydalab chiqamiz. Ko'p maydalab yubormanglar, ozgina 3-4 ga bo'lib yuborsanglar yetadi. Olib qo'ygan tuxum oqini idishga solib, 1 chimdim tuz solib, mikser qilamiz. Mikser eng katta tezligida oppoq penka bo'lgunicha mikser qilib olasizlar.